Atrofingizdagi mutaxassislarni 80% dan kuchliroq bo'lib, top 20% ligiga kirishingiz uchun 9 ta texnikani sanab beraman. Agar ishlatsangiz, tanib bo'lmas darajada katta o'zgarishlarni hayotingizda qilasiz. Birinchisi, maqsadlarimizni Smart prinsip asosida qo'yamiz. Bu prinsip qanaqa ishlashini opsiyada yozib qoldiraman. Ikkinchisi, Pomodoro texnikasi asosida ishlaymiz, ya'ni 25 daqiqa ish, 5 daqiqa dam va shuni takrorlaymiz. Bu samaradorlikni oshirib beradi. Uchinchisi, miyada yig'ilib yurgan narsalarni qog'ozga tushirib, miyani bo'shatib, keyin ishga kirishamiz. To'rtinchisi, har kuni sohangiz bo'yicha kamida yarim soat yangi bilim olishingiz kerak. Bu bo'lishi mumkin kitob, kino yoki qaysidir soha egasi bilan uchrashuv. Beshinchisi, har haftaning oxirida bu hafta nimalarni o'rganganingizni yozasiz va keyingi hafta nimalar qilishingiz kerakligini spiskasini tuzasiz. Oltinchisi, networking. Sohada eng zo'rlari bilan tanishamiz, ular bilan fikr almashamiz va aloqalarni yo'lga qo'yamiz. Yettinchisi, o'zingizni doimiy jismoniy nagruskaga qo'yish. Bu miya faoliyatini yaxshilab, dangasalikdan chiqib ketish uchun xizmat qiladi. Sakkizinchisi, o'zingiz sohangizdagi eng zo'rlardan o'rganishni boshlang. Kerak bo'lsa pul to'lab bo'lsa ham ularga shogirdligiga yoki qaysidir o'quv dasturlariga yozing. Va nihoyat 9-si, o'zingiz yo'nalishingizdagi raqobatchilarni tahlil qiling. Ularni kuchli va kuchsiz tomonlarini o'rganib, o'zingizni shu narsalarni to'g'rilang. Juda ham qisqa vaqt ichida 80% mutaxassislardan oldinroqga chiqib, 20% lar qatoriga kirib va shunga mos pul topishni boshlashingizga ishonchim komil. Videoni bo'lsa, o'sishini xohlagan eng yaqin insonlaringizga yuborib qo'ying.